İşliysen. Eğer o şekilde uzun bulgamda hakikaten urup dertlesin çıkartıp taşardım. Ben şimdi ortasam, uyuyum geç ortasam. Sen öyle günde kendini öyle mümkünüzü öyle yapayım. Siz bozardasınız. Ben gerçi yaman iken ben nege adamlar yakşı yemez? Nege adamlar yakşı bulmadı? Ama bulasın azı düzeltsin. Bozarda yürüp de köpçeliğini altında yürüp. Nege bolaga şu payet geçe? Ben ta ki horlama günümce yordam bulmadı. 4 saatte 3'te insan münasebetler yaptı. Ve halen ki minglab odamlar oldimizda shunchaki tomoshabin o'tib ketdi. Bu achinarli holat, bu dahshat. Shu fursatlarda studiyamizga yig'ilgan barcha qadrli mehmonlarimizga assalomu alaykum deymiz va barchani nigohini monitorga qaratamiz. Marhamat. Marhamat. Kartoshkalar tushib ketmasin? Yo'q, tushmaydi. Bittalab berasiz. Xo'p. Tushmaydi. Boyam tushirdingiz. Yo'q. Xabar olsam anaq tashlamaysizmi? Yo'q, olaveray. Taxta bor qo'yamiz. Qaltirar ekansiz, to'g'ri. Üç dursunuzu bir hemen boş harbaç topayım, kaltıra bana kıvartınız. Yürü. Neç ben? Hoca gelsin oğlum. Sağ ol. Bu havacın böyle gel araya, böyle rafiye gel. Neyleyim? Şuna kadar gel, uyuda oturmayız mı? Uyuda ne mi bu kadar? Ne var elerim var? Kaltıra nasıl yan tutup taşardınız? Bindim hani. Yetim ne var elerim var? Ben gelemez, mamayız. Ben bakışım gereği şu an. Çumun ismi hıbnak bir yer. Bir dakika. Ne bir yer az? Bir maşını. Bir yolu yürüseyim bu meydana. Sas gidiyor. Mamını aç, nasıl asalay? Ne geldi? Ben kuyum töleyip, ben bakırım, ne maktı? Kuyum töleyip, ne maktı? Nasıl ki? Keçir koyar şey yap bizge. Ne keçirin? Mihrat Fatih'in hoş bulurdu size. Pretenziye. Pretenziye? He. Bakırmasından kısa iyi hocam anlamasın. 200 bin ver hemen. Hayır. Taşmalıydı. Ama nasıl kuyumuna kısa olan kuyumuydu? Ama nasıl? Bu mihrat kıladı. Ne mi bak, hoş bulurdu size. Kat bana onu alayım. Eğer bunun arkamda kası yok mu öpkendiniz? Karışo. Arada geçmedip çıktı mı? Arada geçmedip çıksın, düşün bak. Pülünü vereyim ben. Var pülünü versin sen. Odam da az demek, odam iyilik buluş gereği mi, odam gerçeliği buluş gereği mi? Düşünmedim, maksat, logike, kanka da tutuş izde. Ne demek? Ne kadar? Araba kaşımı yür. Ne, ben yakarayım. Yür, şimdi araba kaşımı yür. Koy var ya, kolun. Mana barchamiz voqeadan birgalikda guvohi bo'ldik. Nima sababdan odamlar shunaqa ya, Dilnoza? Ozgina puli ko'payib qoladigan bo'lsa, boshqalarni inson o'rinda ko'rmaydi. Axir azaldan gap bor-ku, pul qo'lli kiri degan. Bugun unda bo'lsa, ertaga boshqa bir o'di. To'g'ri aytyapsiz. Lekin puli ko'p bo'lsa-da, ammo odamgarchiligi undan-da ortiq insonlar ham bor. Ming afsuski, hozir ko'rib turganimizdek, bu ayol misoli aravakashlarni oyoq uchida ko'rsatadiganlar ham yon atrofimizda topiladi. Assalomu alaykum, hurmatli shu yerda o'tirgan aziz mehmonlar. Lekin men juda ham hayajonlanib ketdim shu rolikni ko'rib. To'g'risi ko'zimga yosh keldi. Yosh bola tirichilik qilyapti. Balkim ota-onasini boqayotgandir. Hali o'ylanmagan u bola. Halol mehnat bilan pul topyapti-ku. Lekin bu ayolni men bilasizmi, agar o'sha yerda o'zim bo'lganimda haqiqatan urib dabdalasin chiqarib tashardim shu bolagacha. Mana shunaqa muomalada. A bola halol mehnat bilan pul topyapti-ku, nohotki shirin muomala bilan shu bolani yo'lga solib, og'ir-og'ir narsalarni ko'tartiryapti. Bu yaxshimi? Qani o'zingiz o'ylang. Qarang, e'tibor bering. Mening kerak hamma shu nafratlanib ketdi shu ayoldan. E'tibor bering. Bo'lsangiz, Gulyapa. Balkim ko'rib turgandir, muomalasini azni tuzatsin. Bozorda yuribdi, ko'pchilikni oldida yuribdi. Qani nima qildi? Yosh bola arava tortyapti, o'g'irlik qotgan yo'q. Yoki bu bola g'iqitmayapti shunchalik muomala qilsa ham. Gulyapa, nima sababdan ayrim insonlar mana shunday puli ko'payib qolganda boshqalarni
Men sinmaslikka o'tdi. Sinmaydi, ja, puli ko'paygandan keyin odamlarni bir tinga olmaydigan odamlar bor. Men o'zim ko'rganman. Sababi nimada? Sababi pul quturdirvardi balani. Birsin ikisini topsa bo'ldi, odamdan tanimaydi. Dajo o'zini qarindosh urug'ini ham tanimaydi, bilasizmi? Osmonda yurishadi bular. Birsin puli ko'paygandan keyin. Senga ham qaytadi shu narsa. Hattoki o'sha nafsoniyatiga tegadigan gaplarni aytsa ham, aravakashi bir og'iz bo'lsa-da gap qaytargani yo'q, Mahfuza e'tibor berdingizmi? Bir og'iz ham gap qaytarmadi shu bola. Eng achinarlisi bir qop piyozni haligi bola na aravaga qaytarib solishni bilyapti, na odamlarni fikriga quloq solib topayotgan daromadidan voz kechishni bilyapti. To'g'ri, men ham hozir juda ham ta'sirlandim. Tirikchilikni aybi yo'qda, aravakashlik bo'lsa ham o'sha yigit oilasini boqayapti. Qancha boqimandalar ko'pda, masalan, shunaqa erkaklar bor, ayoli uyda o'tiradi. Ayoli ishlaydi, o'zi uyda o'tiradi. Oilani ayol kishi boqadi. Lekin mana shu ayol shu aravakashga juda ham qo'pol muomala qilyapti. Ko'rmaganda ko'rgani qursin deydi, ozgina puli ko'paygan shunaqa ayollarimiz ham bor. Madaniyatsiz, ma'naviyati yo'q, o'qimagan, ilmsiz insonlar mana shunaqa munosabat qilishi mumkin. Lekin ilmli, ziyoli insonlar hech qachon bunaqa munosabat bildirmaydi. Chunki u aravakash ehtimol o'qimagan, hunari yo'q. Hunari yo'q bo'lgandan keyin nima qilsin? Tirikchilikni aybi yo'q, halol mehnat qilyapti, oilasini boqayapti. Buni yomon joyi yo'q. Tirikchilikning aybi yo'q deb aytishadi-ku. Demak, fikrlarda davom etamiz, marhamat. Shu o'rinda bir misol keltirmoqchiman. Shaxsan bu holat meni o'zimi hayotimda ham yuz bergan. Ha. Katta yoshim katta emas, o'zim qishloqda o'sganman, oilaviy sharoitlarim shuni taqozo qilgan, pul topishim kerak edi. Oldin aytishim kerak, naski sotganman, uyma-uy yurib, oilamizni boqishim kerak edi. Nima desa bo'ladi? Duch kelganman shunaqa holatlarga. Har bir uyga kirganman, naski olasizmi? 3000 so'mdan 4000 so'mdan deganimda, bor chiqib ket uyimdan, yo'qol, nimaga hadib kelaverasan degan gaplar juda ham ko'p eshitganman. 3 ta xonadondan bittasi shunaqa degan. Majbur edim pul topishim kerak edi. Bor bunaqa odamlar. Hozir ham ko'rib juda ham ta'sirlandim. O'zimi, hayotim ko'z o'ngimga keldi. Aravakash, bu so'zni shunchaki aytib yuborishimiz mumkin. Aravani ham itara oladi deyishimiz ham mumkin. Ammo mana shu arava orqali kunida kundalik non pulini topayotgan yoshlarni nega biz jiddiyroq, ularga mosroq ish bilan ta'minlash haqida o'ylab ko'rmayapmiz. Fikrlarni eshitib davom etamiz. Marhamat Anora opa, sizni bugungi mavzu borasida fikrlaringiz. Assalomu alaykum. Men chiroyli mavzu. Hozir bular ko'rib, men ham o'zi ana ayollik ko'p, anaqa asablarim qaynab qusib ketdi. Agar o'sha yerda men ham bo'lganda ikkalam chochilib yurgan bo'larmidik. Haqiqatdan shunaqa ham ayollar borki, endi bu bola balkim oilaviy sharoiti qiyindir. Balki otasimi, onasimi bir kasaldir, bir nimadir, bir doriga pul kerakdir. Nimadir, shuning uchun ham arava tortatdi. Endi o'qiy desa puli yo'q. Yaqa nima qilay desa sharoiti yo'qdir, shuncha majburdir nima arava tortishga. Endi bu ayol, agarda shu videoda men bo'lganimda sochini yulardim deyapsiz. Hayotda hech bozordami, qayerda bo'lmasin, shunday voqealarga guvoh bo'lganmisiz? Menda bo'lgan, urushib ketganman bir nima. Siz nimaga aralashasiz? Men aytganman, o'tayaqa nimaga aralashmasa, sal o'ylagunday kallang ulab nima deyotganingizni o'ylab gapiring. Siz bozordasiz. Nimada men siz urushib ketganman, siz menga ana qilib hozirgilarcha shunaqa bitta gap ko'p, ikkita gap kam, hozir shunaqa hamma asabiy, hamma bitta gap gapirib bo'lmaydi. Endi bu ayolga aytmoqchimanki, xo'p mayli. O'zlari bir qiyos qilsinlar, mayli pul topdi, yuribdilar, mana bunaqa nima qilib, nimaga mana shu aravakashlarga past nazar bilan qaraydi. O'zini o'g'limi, yo bir nevarasimi, bir nimamiz, qanaqa bo'lib, mana shunaqa nima, arava tashisa nima qilar? Shuna bir maqol bor, oldin o'zingga boq, keyin nog'ora qoq. Yo'bimiz oldi pich og'rimizni boshqa yo'q. Balkim mana shunday holatlar ko'payishiga biz o'zimiz sababchi bo'lmayapmizmikan? Sababi hozir mana videoni ko'rdik, u yerda fikrlarini bildirgan insonlar ikkita yoki bo'lmasam 3 tani tashkil etyapti. Qolganlar hammasi tomoshabin. Befarq tomoshabin turibdi. Bu rolikdan ko'p narsani ko'rish mumkinda. Odamlarimizni befarq odamlarimizni ko'paygani jamiyatda. Shu bilan birga mana mavzu boqimanda emasman. Mana shu yigit aravakashlik qilib bo'lsa ham oilani boqayapti, lekin jamiyatimizda boqimanda insonlar juda ham ko'paygan. Ular kerak bo'lsa mahallaga chiqadi, mahalladan yordam so'raydi, qo'ni-qo'shnidan yordam so'raydi, lekin harakat qilmaydi, yotadi uyda. Mehnat qilishni xohlamaydi, boqimanda bo'lib qolgan. Chunki o'rganib qolgan. Mahalla bir marta beradi, ikki marta beradi, lekin uni doimiy ravishda ta'minlab turmaydi-ku, o'zi ham harakat qilish kerak. Mayli o'qimagan bo'lsa hunar o'rgansin.
Onlar organışı keçiyor da. Mesela bu rolik köpçülükke ibrat boladı boyleyim. Studiyamızga Cengoh Mahalle Fukarolar Yığınıdagi hakim yordamchisini ham taklif etganmiz. Marhamat. Abdug'ulom aka, mahallada uyushmagan yoshlarni bandligini ta'minlash borasida qanday ishlar amalga oshirilyapti? Yoshlarimizni ish bilan ta'minlash maqsadida hukumat qarorlari juda ham ko'p chiqqan. Hozirgi kunda misol uchun yoshlar daftari yo'q qo'yib turib, qanaqadir ularga imtiyoz berib yoki kompyuter texnikalarini olib berib, ularni ish bilan ta'minlashimiz mumkin. Yana bitta eng katta yutug'imiz shunda bo'ldiki, hurmatli prezidentimizga hozirgi kunda mana markazlarni ochishda katta yordam berdilar. Ya'ni mana markazga borib, yoshlarimizni o'ziga kerakli bo'lgan ta'limmi yoki o'ziga kerakli bo'lgan kasbni egallab turib, boshqa kasb bilan shug'ullanishi mumkin. Buning uchun mahallada yuritilayotgan o'sha hokim yordamchisiga murojaat qiladi, hokim yordamchisining tavsiyasi bilan borib o'qiydi. Shu joyda bir savol bermoqchiman. Hozir gapirib o'tdingiz, murojaat qilish kerak, shunaqa yoshlar deyapsiz-da. Bular hozir pul topaman deb yuribdi-da, oilasini boqaman deb yuribdi. Nima uchun yoshlar aynan mutasaddilarga borib murojaat qilish kerak? Prezidentimiz aytayapti, kabinetda o'tirmang, chiqing, aylaning, vaziyatni o'rganing, ko'ring, kim ko'chada misol uchun yuribdi, bunaqa vaziyat, bunaqa holatlarda debdi. Nimaga borib o'rganmaydi aynan mutasaddilar, hokim yordamchilar, aynan shu masaladagi mutasaddilar borib tekshirmaydi. Qanaqa muammoing bor, darding bor deb chiqib o'zidan so'ramaydi. Nima uchun yoshlar borish kerak u yerga? Endi juda ham to'g'ri, o'rinli savol berdilar. Bu narsa oldin bo'lgan, lekin hozir emas. Hozir mutasaddilar ishlashi o'rgandi. Prezidentimiz buni ishlashi o'rgatdilar. Ya'ni o'sha mutasaddilarni o'rgatyaptilar, o'rgatyaptilar ham. Qachon o'rganib bo'ladi? Nimani? Yo'q, chiqib shu murojaatlarni o'rganishni. Endi qarang, siz hozir aytyapsizki, bu yerda mutasaddilar fuqarolarni o'rganmayapti deb aytyapsiz. Albatta, siz chunki boshda aytib o'tdingiz, mahallaga chiqib aytsin, mahallaga chiqqandan keyin hokim yordamchisiga ular bog'lab beradi deyapti. Nimaga sarson bo'lish kerak yosh bola? Nimaga? Endi to'xtang. Bu yerda bitta savol tug'iladi. Nimaga u inson, misol uchun, men ko'zimdan qop ketgan yoshni to'g'ri nazarimdan qolishi mumkin. Qanaqa ma'noda? Ya'ni e'tibor bermay qolgan bo'lishi mumkin. Lekin boshqalari ham turibdi-yu. Va ayni daqiqalarda biz yana bir rolikka navbatni beramiz. Marhamat. Shunday qiyinchilik bilan arava suram bozorda. Besh qo'lingiz baravar emas. Ikkita oyog'im, ikkita qo'lim bor. Xudoga shukr, sog'lig'im hammasi zo'r. Xudoga shukr, ming shukrona qilaman. Voy odamlarga havasim keladi, to'g'risi. Men ham shunday kiyinsam, shunday moshin minsam deyman. Afsus, unday qilolmayman. Bizniki shu tirikchilik, ro'zg'or bor. Boshqarishim kerak, ishlashim kerak ko'proq. Orzuim shu, yaxshi kiyinib, yaxshi yurib, kinoga tushgan boshqa nima qilgim keladi, afsus, ilojisi yo'q. Umid. Avvalambor assalomu alaykum. Aslida bu dunyoda hammamiz aravakashmiz. Ya'ni har bir insonki hayot ro'zg'or yuritish uchun, inson farzand boqish uchun hayotini arava surgandek yashashni shunaqa olib boradi. Assalomu alaykum, salomatmisiz? Charchamaysizmi? Salomatmisiz? Qalay ishlar, yaxshimisiz? Yaxshisiz, salomatlaringiz yaxshi. O'g'lim, assalomu. Qalaysan, bolam? Yaxshimisan? Men ukamda bu. Men ukam. Men bir o'tgan safar bunaqa qilib insonlar e'tibor uchun xo'rlagan edim. Qo'shtirnoq ichida bugun men buni hurmatlayman. Bu meni ukam, qadrdonim. Bugun orzularingni amalga oshirishga tayyormisan? Ketdik. Rahat. Mana do'konga keldi, o'zing chiroyli kiyinishni yaxshi ko'raman deding. O'zingga yoqadigan kiyim tanlay. Tabriklayman, qulluq bo'lsin. Osha qanaqa hujjat kerak bo'lsa, rasmiylashtirib, bemalol misol uchun meva chevami, rastadim joyimi, qanaqa nima sotish agar qulayligiga shu xohlasa, biz uni albatta bir joy bilan, rasta bilan ta'minlab berish yordamimizni albatta qilamiz. Ushbu rolikning muallifini hozir studiyamizga chaqiramiz va tabiiyki, siz bu rolikni ko'rganingizdan so'ng u insonga nisbatan nafratingiz oshgan edi.
Ve biz aynen bugün ko'rsatuvimizda Zafarni ham taklif etgan edik. Afsuski ular bugün ko'rsatuvimizga kela olmadilar. Sababi Surxondaryoda onalarini yonlariga ketgan ekanlar. Ani endi o'sha bolani xo'rlagan qahramonimiz. Xush kelibsiz. Nima sabab bo'ldi bunday rolik olishingizga? Nigora opa. Avvalambor. Hurmatli televideniye qarshida hamda yurtlar, onalar, otalar. Bu o'sha ijtimoiy rolik hisoblanib, ijtimoiy roligimizni olishdan asosiy maqsadimiz, endi ochig'ini aytaman, vaqti keldi, ochig'ini aytishimmi. Biz o'sha bizni homiyimiz Nodir Sultonmurodov bilan hamda mana Akobirjon hamda rejissorimiz Husniddin Jumabayev bilan grupa bo'lib Chorsu bozoriga borgan edik. Biz u bozorda haqiqiy muhtoj insonni izladik. Bilasizmi, o'tda juda ham ko'p aravakashlar bor edi, yosh katta, o'rta yoshlar hamda yosh yigitlar. Xususan o'sha yosh yigitlar o'rtasida eng kichkina, kichik yoshdagi yosh yigit va uni halolligini sinash maqsadida biz Karmonga ozgina pul bilan bu rolikdan avval ozgina yuk olib, meni o'zim ko'chadagi ayol bo'lib Karmonni berib yubordim. U Karmonni menga qaytarib berdi. Shunda men uni o'ziga aytdim. Karmonni qaytarib olib kelsan, kebaqqa. Rahmat. Bir simpliga berganim yo'q. Hali bu televideniya kamera yo'q edi. Bu sinash uchun bo'lgan edi. Shundan so'ng sana dedim, yur, men snimat qilib olaman-da, endi o'shani qilib olaman, yur deb olib bolaga bolani faqatgina bitta narsa yana ham qaytarib aytaman. Nima uchun bola tanlandi? Hech kim bilmaydigan sir bor. O'sha ijtimoiy tarmoqlarda tarqab ketgan roligimizda hech kim bilmagan, yashiringan sir bola Karmondagi o'sha endi o'zbek so'mi ham bordi, boshqa bir valyuta ham bordi. O'shani bizga qaytib olib kelib berdi. Mana uning haqiqatdan halolligi va boshqa bir xususiyatlari. Ikkinchi, bola mana o'sha xo'rlashlarimga javob bermadi, minus taraflama yo negativ taraflama. Shundan so'ng men bolani oxirida bu narsa ijtimoiy rolik ekanligi hamda bolaga nisbatan bu sinash tariqasida bo'lganligini aytib uzr so'radim va xizmatinga rozimisan. Ertaga balkim buni dono xalqimiz ko'rib, senga nisbatan boy odamlarni e'tibori tushsa rozimisan deganimda u menga bilasizmi nima deb javob berdi. Yosh bo'lsam ham, aravakash bo'lsam ham juda oriyatliman, lekin oilamga nisbatan ozgina yordam bo'lsa, men bunga roziman deb yelkalarini qisib javob berdi. Ya'ni juda nima qilib javob berdi. Xulosa kalom, biz o'sha rejissorimiz hamda muallifimiz hamda o'sha Nodir Sultonmurodov bilan birgalikda bolani hayotini o'rgandik. Va bir narsani aytmoqchimanki, bola juda ham kam ta'minlangan oilada yashar ekan, hamda biror marta uni oilasiga hokimiyat tarafidan yordam ko'rsatilmagan, lekin istaradim yordam ko'rsatilishini. Hokim yordamchisi, Yoshlar ittifoqi a'lochilarimi, xullas bolamiz hozirgi kunda vatanida. Endi ozgina ishlari bor ekan, biz ular bilan gaplashdik. Ularga nisbatan o'sha Nodir Sultonmurodov bizni homiyimiz ishga olishga harakat qildilar va ishga oldilar desam ham bo'ladi. Chorsu dehqon bozoridagi insonlar esa joy bilan ta'minladi. Bolani hayoti bir muncha o'nglandi. Lekin bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib turgan insonlar bolani birinchi ko'rganlarida nega shunaqa mehr ko'rsatmadilar? Nega bolaga shu paytgacha men toki xo'rlamagunimcha yordam bo'lmadi? Nega 20 yashar bolamiz bu kuyga tushdi? Bunda bitta mening emas, jamiyatni aybi deb o'ylayman. Oxirgi gapim, aytadigan gapim shundanki, bundan keyin o'sha Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani o'sha muvaffaqiyat mahallasida turar ekan, o'sha mahalla raisi, tuman hokimlari mana shu bolaga, bola qishloqda eng kam ta'minlanganlar ro'yxatida, eng kichik shu yoshdagi bola ekan, oilasi hali ikki xonali uyini qurib bitqazmagan, bola o'qimagan, otasi kasal ekan. Xullas, men istardimki bu bolaga jamiyatning mehrini, odamlarning mehrini, bolani hayot o'nglansa, men qilgan ishimdan hech ham xafa bo'lmayman. Bola ham bundan xafa emas. Men Alloh kechiradi deb o'ylayman. Nechta inson e'tibor qaratdi sizning xatti-harakatingizga? Bor yo'q ikki inson. Bor yo'q ikki inson. Men garchi yomon ekanman, nega odamlar yaxshi emas? Nega odamlar yaxshi bo'lmadi degan savol menda o'sha paytda ich-ichimdan tug'yon urdi. Nega bu bola aravakashlikka tushib qoldi? Nega kichkinagina bolaga boshqa odamlar e'tibor qilmadi? Qani yaxshilarimiz, boylarning yelkalaridadir kambag'allarning haqqi. Nega boylarimiz ko'zini ochmaydi? Biz xudo xohlasa o'sha Nodir Sultonmurodov bilan keyingi qismlarida uylariga borib, ozgina bo'lsa ham yordam berib kelmoqchimiz. Zora biz faqatgina jurnalist bo'lib emas, balkim yoshlarga e'tibor beruvchi kichik bir yaxshi insonlar bo'lib qolishni xohlagan bo'lganimiz uchun shu ish qilmoqchimiz. Rahmat. Rahmat. Yuqoridagi savolga bir
kengroq javob bermoqchiman. Muharrir sifatida va mualliflardan biri sifatida. Bu video hozir 8 daqiqalik videoni ko'rdik va buning ichida 3 nafargina inson o'zining munosabatini bildirgan, Nigora opa har xil gaplar bilan gapirgan. Bilasizmi, 8 daqiqa, lekin syomka jarayoni 4 soat. 4 soatda 3 ta inson munosabat bildiryapti va holanki minglab odamlar oldimizda shunchaki tomosha bo'lib o'tib ketdi. Bu achinarli holat, bu dahshat. Adi baba marhamat. Hozir assalomu alaykum. Mani nega degan savolingizga men chuqur o'ylanib bir narsani aytib o'tmoqchiman. O'sha joyda mutasaddi odamlar. Mana hozir juda ko'p gapirildi. Kim qilish kerak, qanaqa qilish kerak? Eng birinchi mahalla. Mahallada juda hozir insonlar ko'p bu bilan shug'ullanadigan. Undan tashqari mahalladagi yashovchilar. Endi ko'p qavatli oilada sahal qiyinroq. Chunki ko'p qavatli oilada kirib ketgandan keyin inson o'yiga bilmaysiz ham kim qatga keldi, kim qatda yashaydi ko'pincha bilinmaydi. Lekin hovlili oilada hammasi namoyon qo'lli ustida turganday. Shuning uchun men o'ylaymanki, har gal bu birinchi gapmas. Bu necha qatordan, necha mana shu ko'rsatuvlarda ko'rib etilyapti. Agar har bir inson o'zining ishini sidqidildan qilsa, agar o'sha befarq bo'lmasa va o'sha yordam qo'lini cho'zsa, mana shunaqa holatlar bo'lmaydi. Yaxshi ham bu bolajonuza o'sha boqimanda bo'lmay, o'zimni o'zim tebratay yo o'sha oilamga yordam beray deb og'ir bo'lsa ham shu yerga kelib harakat qilyapti. A o'sha turgan joyida, nohotki mahalladagi qo'ni-qo'shni yoki o'sha turar joyida ko'rmadi bu bolani. Nohotki shunga razm solmadi. Shuning uchun men aytaman har gal ko'p qavatli oilada podyezd boshliqlari, bu hovlili oilada ko'cha boshliqlari hammani bilish kerak. Bizani ko'chamizda kim qanaqa turadi, qaysi yordamga ega o'sha muhtoj yoki qayerdan keldi, uni hammasini rais bilardi va o'sha ko'cha boshri yordamida yordam ko'rsatish mumkin edi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu juda katta kuch. Lekin bu kuch haligacha ishga tushmagan. Rahmat fikrlar uchun. Farg'i domla, marhamat, so'z navbatini sizga beramiz. Bugungi mavzuyimizga oid fikringiz hamda roliklarga munosabatingiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibatu lil muttaqin va salatu vassalamu ala ashrafil mursalin. Hozir biz lavhada ko'rgan holatlarni ko'rdik. Qo'pollik, dag'allik, birovni mensimaslik. Bu hammasi insonning qalbini kasallik. Kibrdan bizni shariatimiz qaytargan kibrlanish bu o'zini o'zga kishilardan ustun qo'yishlik. Alloh taolo hadislarda aytiladi, Alloh taolo inson emas, balki qalbiga, amaliga qaraydi. Bizni Alloh taolo demak, bir insonni ko'rinishi haqir bo'lishi mumkin, lekin uni qalbi Alloh taologa suyukli bo'lishi mumkin. U qadri qimmati bizdan ko'ra Alloh taologa u banda yaqin bo'lishligi mumkin. O'sha uchun jamiyatda yashayotgan hech qaysi bir inson boshqa bir kasb egasini, boshqa bir insonlarni ta'qir qilmasligi, kamsitmasligi, oyoq osti qilmasligi, qo'pol muomalada bo'lmasligi, balki yaxshi munosabatda hayot kechirishligi bizning shariatimizni talablari shu albatta. Azizlar, gap chiqdi talk show'imiz o'z yo'nalishida davom etadi. Bugungi mavzuyimiz boqimanda emasman deya nomlangan. Azizlar, e'tiboringizni yana rolikka qaratamiz. Ya'ni kim yuqorida siz ko'rgan rolikda ishtirok etgan Zafar yigitimiz, aravakash yigitimiz bizga video yo'llaganlar. Marhamat. Men ham shu o'g'limdan faxrlanaman, shunday baxt ana qilib yetib, men bu bolada bunday men shunday qat'iyatli, men shunday anoga chidamli bola bo'ladi deb hech o'ylamagan edim. Bu juda injiq bola edi. Men buni fe'l-atvori xarakterini bilar edim. Endi bunday ana bo'lganda ham birinchi, ikkinchi seralari juda ham yaxshi. Birinchisi yig'lardi, ikkinchisi juda ham xursandchilikdan yig'ladi. Rahmat sizlarga ham. Bu film ekan, men bilmagan ekanman. Bolaginamdan faxrlanaman. O'layim bolamga.
Gulepa marhamat, boshda birinchi video taqdim etilganda asablaringiz bizda ikkinchisida ko'zingizga yorug'lik qildi. Xursand bo'ldingiz. Albatta, endi ro'sa xursand bo'ldingiz. Juda yaxshi, mana oilasini oldida. Onasi ham mana juda yaxshigina ayolga keldi. Malades, boshqa men gapim yo'q. Omadini bersin. Omadini bersin, yaxshi o'qishlarga kirsin. Gapingiz bo'laman, o'sha bizani bu lavhani olishga moddiy yordam bergan o'sha Prime elektro zavodi rahbari, kompaniyasi rahbari Nodir Sultonmurodovning keyingi planini aytib qo'ymoqchiman. Ular bu yigitni uylariga borib, bitmay qolgan uylarga yordam bermoqchilar, o'qishga, o'sha hokimiyat tarafidan qilinish kerak bo'lganga o'zlarining hissalarini qo'shmoqchilar. Mayli, bu rolik bo'ldi. Farzandim bitta bolani bo'lsa ham hayoti go'zallashdi. Keyinchi, keyingi taqdirlar, keyingi yosh yigitlarchi. Jamiyatda bunaqalar juda ham ko'p. E'tiborsiz bo'lmasdan hamda bitta narsani yana qo'shimcha qilmoqchiman. Onasiga ming marta rahmat. Onasiga so'zsiz rahmatki shunaqangi tartibli, shunaqangi halol mehnatkash, yosh bo'lsa-da go'zal bir farzand yetishtirgani uchun onasiga men ayol sifatida, otasiga inson sifatida ta'zimdaman, rahmat. Ijodkorlarga men rahmat aytmoqchiman. Haqiqatda juda ham ibratli rolik bo'lganda, hamma tomonlama ibrat bo'ladi insonlarga. Chunki jamiyatimizda haqiqatda befarq insonlarimiz ko'paygan va shu aravakashlarga noto'g'ri munosabat qiladigan insonlar ham ko'p. Men shunga qoyil qoldim, bu oddiy aravakash yigit insonlarga shukr qilish o'rgatyapti-da. Men har bir kunimga shukr qilaman deyapti. Chunki shunaqa insonlarimiz bor, boy, badavlat, turmuchasi sog, lekin noshukrlik qiladi. Hozir domlamizning fikrlariga ham qo'shilaman. Bular aytdi, shukr qilgan insonni qalbida Alloh bo'ladi. Demak, Alloh borki, bu ijodkorlar ularga yo'liqqan, o'sha yigitga yo'liqqan. Mana shu ikkita rolik orqali bu yigitimiz e'zoz topdi, hurmat topdi. Xudo xolasa yana mahalla ularga ko'proq yordamlar beradi. Bularning ijodkorlarining maqsadi ham shu edi va bular maqsadiga erishdi deb o'ylayman. Rahmat sizlarga, G'ulom aka. Bir narsani aytib o'tish kerak, Rizoxon, bir narsani. Marhamat ayting. Mana qarangki, bunaqa oilalar, muhtoj oilalar juda ko'p. Yon atrofda ko'rib turganlar ham juda ko'p. Ahamiyat bermaganlar ham juda ko'p. Mana bu roliklarni ko'rgan insonlar shu namuna sifatida mehr berib, qo'lidan kelgancha yordam berib, o'sha to'g'ri yo'naltirsa, farzandlari o'zi qoqilmaydi. O'z yo'lini topib ketadi. Vaqtida o'qishga borib, vaqtida ishni o'rganib, vaqtida tadbirkorlik ham qilib ketishadi. Mana shu turtki jarayon bo'ladi. Shuncha men istardimki, har bir inson o'tib ketmang yonidan. Har bir inson chiroyli muomala qiling. O'zingizga yoqmagan narsani davo ko'rmang. O'zingiz xohlamagan narsani birovga bermang. Bizni rahmatli onamiz aytardilar, bolam, o'zingga xohlagan narsangni oldin mehmonga bergin. O'zingga ravo ko'rmaganni hech qachon ko'rsatmagin, bermagin dedilar. Ana o'sha bizda o'rganchi bo'lib qolgan. Mana tarbiya o'chog'i mana shunday bo'ladi deb o'ylayman. Rahmat. Marhamat. Shuncha ro'likni ko'rdik. Hech e'tibor berdinglarmi? Buni negizida nima borligini? Mashu yurtdan, mashu zamindan nimaga oldin olimlar chiqqan, nimaga oldin beruniylar chiqqan, hozir nega chiqmayapti? Sababini men bitta xulosa qilaman-da, men o'zimni shaxsiy fikrim. Rol onalarda. Oldingi onalarimiz farzandlarini o'qitgan. Hozirgi onalarimiz yoki qo'pol qilib aytganda ota-onalarimiz bolani pul topishga ko'proq qiziqtiryapti. Nimaga o'qishga, nimaga ta'lim berishga e'tibor bermaymiz? Buni eng katta zaminida onalarimiz turibdi. Oldingi onalar farzandlarini o'qitgan. Oddiy misol, buni multfilmini ham, kinosini ham ko'rgansizlar. Hech ham bu gapingiz noto'g'ri, hech ham noto'g'ri. U ayolni balkim hech qanaqa fikrimni oxirigacha yetkazib olsa, mayli. Bu ayolni oilasini siz bilmaysiz, ko'rmaysiz. Biz xodimimizni jo'natdik. Bu ayol tarbiyali. Ba'zida aytishadiki, bilimli bo'lmasa ham ilmi bor, yoki ilmi bo'lmasa ham bilimi bor. Bu yerda biz onani aybdor qilib qo'yishimiz kerak emas. Oilaviy ijtimoiy holatidan kelib chiqib. Endi qarang, hamma o'sha aravakashlarning onasi ham tarbiyasiz degani emas. Shunaqa professor ayollarni bilamanki, shunaqangi professor ayollarni bilamanki, farzandlarini o'qitgan, lekin tarbiyasiz. Bunga nima deysiz? Men hali tarbiya haqida gapirmadim. Men bilim haqida gapirdim. Onalar hech qachon yo'q.
Ben terbiye hakkında yapırdım. Yapırmadım. Fakat bilim. Daromad kerak bo'ladi. Pul kerak bo'ladi. Qorni ochtirib turdi ayollar. Nimaga qorni ochtirib turdi? Bunga pul kerak. Nimaga hozir kunda bizni beruniylar? Yoki o'sha ulug' allomalar chiqdi. Beruniylar davrida insonlarda oqibat bo'lgan, mehr bo'lgan, haqiqat bo'lgan. Hozir o'sha narsa yo'qolib ketdi. Tushunyapsizmi? Yo'qolib ketdi. Bobirjon, bilasizmi men birinchi shuroylikni ko'rganimda juda nafratlangandim ayni mashu ayoldan. To'g'risi. Hozir endi bularga tasanno aytaman. Rahmat sizga kattakon. Yana bu ishingizni oxirigacha yetkizing. Sizni ishlaringizga kattakon rivoj tilayman-da. Shunchalik mana tani qilib o'sha bolaga siz Ben boyvacı emasım, hakim yordamçısı emasım, hiç kim emasım, bitti jurnalist ben, etibar kıl. Maladez, işinize. Onası gem rahmat, otası gem. Mal har halda halal, şükür kılı uçuk insanını yaratıdı. Rahmat sizge, kalk takan. Başa da kurup sizi urmakçıydım, torunca, eğer o şey demiyor. Şunu için bir kini botırgen girdiler. Şimdi yanınızı olamaya rahmat, çünkü hani her yeri yaşı işe kul urupsuz. Gelecekizden parla olsun, işinize rivaç edeyim ben. Agar fikrim ma'qullamagan bo'lsa, mustaqillik yillarida ham ziyolilar deyapsiz-ku, o'qituvchi pedagoglarni aravakashlik qilib yurganlarni men guvohi bo'lganman. Dastlabki mustaqillik yillarini aytayapman-da. Bu o'sha ijtimoiy vaziyatdan ham kelib chiqishini men shunga urg'u bermoqchiman. Ana endi to'ppa to'g'ri aytyapsiz, oldingi davrda shu narsa bor edi. Qanaqadir siqilishlarimiz bor edi. Lekin hozirgi kunda prezidentimiz hamma imkoniyatni yaratib berdilar. Bu uchun Muammo yo'q. Albatta, har bitta sohaga e'tibor qaratilyapti. Ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. So'nggi aytar so'zimiz bir-birimizni hurmat qilaylik va mehnatimizni qadrlaylik.